Ajoyib bir kompaniya haqida ma'lumot bermoqchiman. Befree Biz kompaniyasi уже 58 ta davlatda 7 yildan beri ishlanib keladi. Bu информационный biznes, oddiy xalq, oddiy insonlar uchun yaratilgan oddiygina proyekt bu. Bir martaga tashqaridan ko'rinishi qiyin ko'ringan bilan, lekin ichiga kirib olganingizdan keyin kamgina aqlni ishlatib, rosa oson, oddiy, qulay proyekt. Uyingizda, hamma joyda, mehmonda, ishingizda, любой joyda o'tirib ishlashingiz mumkin. 20 minut vaqt ajratib, kamgina съёмка qilib, shu Befree kompaniyasi oddiy insonlar uchun yaratilganligini ma'lumot berib, orqangizdan odam taklif qilib ishlanadigan proyekt bu. Odamdan odamga pul o'tish yo'li bilan daromad qilinadigan proyekt. Kimgadir qiziq bo'lsa, Telegramimga o'tsangiz, hamma marketingni tashlab beraman, ma'lumotlarni tashlab beraman. TikTok bu развлекательный klub uchun, bu yerga biz ko'p informatsiya tashlay olmaymiz. Shu uchun Telegramda kutaman sizlarni.